Assalomu alaykum Sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. Mana bugun kunimiz Xudo xolasa dushanba kun 2026-yil 26-yanvar. Sizlarga bugun ko'rsatadigan molimiz rossiyskiga gibrid molimiz. Mah mah mah. O'ta sog'lom mol, yeb ichishlari zo'r. Oyliklari 5-6 oylik sutdan chiqqan so'raganlarga mana o'zimiz yetiltirgan mol. Buqacha. Sog'lom mol. Bizning manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani, Xapalak degan joyda. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Boya gap detali bor ekanda. Bo'ylari aka 1.10 chiqsa kerak. Bitta bo'yini ham o'lchab beringchi. Mana shu turgan holatda. Ya, 1.20 ekan. Orqasini o'lchang. Orqasi 1.23. Sog'lom mol, o'zimizni siyirni bolalari. Chu jonivor. Qaytaravergan ishda. Jonivor ana yurishlarini ko'ring mana. Ot, ot. To'rtta tuyog'i, hamma yo'g'i sog'lom. Kasal masal bas mol, yaxshi mol. Jonivor. Xudo xolasa yozga zotga ishlatsalar ham bo'ladi buni bemalol. Xo'sh, zotga ishlataverasizlar yozda. Ha, turuvdi qarang, turib beradi, ha. Gibrid, toza. Akalar, buni kanalimiz obunachilariga narxini 20 million qo'yamiz. Dastlabkilar doimgidek shu vodiy bo'ylab aloqaga chiqaverasizlar. Ashka bog'lab turing. Aloqaga chiqaverasizlar. Yana yo'lida kelishib beramiz ozgina. Shu oyliklari 5-6 oylikda. Mana tuyoqlari. Stakan tuyoqdan-da bu mana. Stakan tuyoqdan. Tuyoqni ko'ryapsiz, yonga, ponga o'smagan. Tuyoqlar tikka-tikka. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveringlar. Nomerlarimiz to'qson to'qqizlik sakkiz yuz to'qson to'rt o'n bir yigirma ikki. Vah, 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 vah. Sementalchi bola kanaliga obuna bo'lganmiz deb telefon qilsa yana arzonroq qilib beramiz. Yana yo'lida qilib qo'yib beramiz. Sementalchi bola kanaliga obuna bo'linglar, like bosinglar. Yanada Xudo xolasa bundan da yaxshiroq mollar, yanada ko'chatlar chiqarib sizlarga ko'rsatib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.